Meni sog'inmadingmi deyman, a? Nimaga unaqa deysiz? Necha kundan beri kelmaysan. Telefon ham qilganing yo'q. Kasal edim-ku, hecham tuzalmayapman. Uyda faqat yotibman. Mana bugun issig'im tushdi. Keldim oldingizga. Menimcha, bu bahona. Sen shunchaki meni bu ahvolda boshqa yaxshi ko'rmaysan, to'g'rimi? Oyijonni oldilarida uyalmaysizmi bunaqa gaplar gapirishga? Rostdan ham siz chiqib turing, Maftuna bilan gaplashib olaylik. Mayli, o'g'lim. Chiqib turaman. Maftuna ham shamollagan. Maska taqib olgan, lekin senda maska yo'q. Xavotir olyapman, bolam. Sen ham shamollab qolmagin deyman-da. Keliningiz mendan qizg'onyapsizmi, oyi? Tavba qildim. O'zimni xotinim bilan yolg'iz qolsam maylimi? Bo'pti, mayli. Gaplashib olinglar. Hozir qaytaman.